Ona, tabriklasangiz bo'ladi, man o'qishga topshirdim. Voy, rostdan. Ani qo'shnimizdan o'g'il topshirgan esni topshirdingmi? Yo'q. Zo'r. Bor, musalani tashlab kel. Ona, tabriklang, Nobel mukofotini qo'lga kiritdim. A, yo'q, o'shanda qo'shnimiz Nobel bey uydan senga o'yinchoq olib berdimi? Oyi, ertaga vaqtingiz. A, to'xtab tur. Qo'shnimiz Nobeljondan audio kelibdi. Ertaga suvchiligiga borasizmi? To'xtab tur, qo'shnimiz Nobeljon uylantirib olaylik. Nima, mani solishtiraverasiz u bilan, a? Man nima san solishtiraman? U qatta, san qatta, u Londondan o'qib kelgan, grantliga kirgan bo'lsa, san endi adangga o'xshagan balosan. Ona, ovqat pishirmay, man sizga yangi kruassan. Kel. Kruassan pizza. Bu shunchaki yangi pitsa emas, balki havodor kruassan va pitssani bitta mahsulotda mujassam etgan mutlaq yangi formatdir. Bellissima pizza. Aytgancha bolam, san asrab olganmiz.